Bismillahirrahmanirrahim. O'zbekiston musulmonlari idorasi Toshkent shahar vakilligi tomonidan o'tgan hafta davomida amalga oshirilgan ishlarni siz azizlarning e'tiboringizga havola etamiz. 2-fevral O'zbekiston musulmonlari idorasining Toshkent shahar vakili turli masalalar yuzasidan murojaat qilgan fuqarolar bilan uchrashib, ularning savollariga atroflicha javob berdilar. Murojaatchilar iliq kutib olinganidan hamda savollariga to'liq javob olganlaridan mamnun bo'lishdi. Hafta davomida poytaxtimizda faoliyat yuritayotgan otinoylar mahallalarda kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan, nogironligi bor fuqarolar bilan uchrashib, ularga moddiy yordam ajratish bo'yicha mahalla faollari bilan birgalikda yo'l-yo'riq va tavsiyalar berdilar. Mahalla fuqarolar yig'inlari huzuridagi yarashtirish komissiyasi a'zolari bilan birgalikda notinch oilalarni yarashtirish bo'yicha tizimli ishlar olib borildi. 2-fevral Toshkent shahar tuman bosh imom xatiblari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Yig'ilishda tizimga oid muammolar va ularning yechimi, bosh imom xatiblarining ijro intizomiga qat'iy rioya qilishi, fuqarolardan tushayotgan hech bir murojaat e'tibordan chetda qolmasligi alohida ta'kidlab o'tildi. Yig'ilish so'ngida tizimga oid bajarilishi zarur bo'lgan ishlar va ularning nazorat qilinishi eslatib o'tildi. 2-fevral Bektemir tumani bosh otinoyisi va hudud otinoylari bilan birgalikda Zabardast mahallasi idorasida jaholatga qarshi ma'rifat mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirda yangi O'zbekistonda diniy ma'rifiy sohada olib borilayotgan islohotlar, davlat va din munosabatlari va ularning huquqiy asoslari, internetdagi tahdidlardan himoya mavzularida ma'ruza qilindi. Ayollar bilan kiyinish madaniyati, milliylik, o'zlikni anglash, urf-odatlarimizni yoshlarimizga yetkazish to'g'risida suhbat o'tkazildi. 3-fevral Minor jome masjidiga noibi imomlar tayinlandi va ular jamoatga tanishtirildi. Ularning kelgusidagi faoliyatiga Alloh taolodan muvaffaqiyatlar tilab, xayrli duolar qilindi. 5-fevral kuni Yashnobod tumani Islomota jome masjidida Ummul mu'minin onalarimiz radiyallohu anhumolar to'g'risida seminar o'tkazildi. Yig'ilish Toshkent shahar bosh imom xatibining xotin-qizlar masalalari bo'yicha yordamchisi va tuman bosh otinoylari ishtirokida o'tkazildi. 7-fevral Toshkent shahar vakilligi poytaxtimizdagi 100-chi sonli maktab internatiga tashrif buyurib, u yerda tarbiyalanayotgan bolajonlarga sovg'alar va shirinliklar ulashdi. 7-fevral kuni Minor jome masjidida peshin namozidan so'ng Turkiyada sodir bo'lgan kuchli zilzila oqibatida halok bo'lgan kishilar yodga olinib, Qur'oni Karim xatm qilinib, ularning ruhlariga bag'ishlandi. Shu bilan birga Toshkent shahrining 100dan ortiq masjidlarida ham Qur'oni Karim xatm qilinib, Turkiyadagi zilzila oqibatida talofat ko'rib halok bo'lganlarning ruhiga bag'ishlandi. Do'st va birodar xalq, turk millati boshiga tushgan musibatni Alloh taolo tez orada daf etishini so'rab, Toshkent shahridagi masjidlarda duoi xayrlar qilindi. 7-fevral kuni Toshkent shahridagi 4 masjidga yangi imom xatiblar tayinlandi. Shu paytgacha Yakkasaroy tumanidagi Rahimjon Hojota masjidi imomi bo'lib ishlab kelayotgan To'ratosh Muhammad Zarif Chilonzor tumanidagi Muhsimxon To'ra Eshon masjidiga. Ushbu masjid imomi esa Yakkasaroy tumanidagi Rahimjon Hoji Ota masjidiga imom etib tayinlandi. Ibn Tursun Bilol qori Ibn Sulton Murod Uchtepa tumanidagi Cho'pon Ota masjidiga, Boymurodov Quvondiq esa Uchtepa tumanidagi Beshqayrog'och masjidiga imom xatib etib tayinlandi. Muhammadiyev Qayum esa Sergeli tumanidagi Ittifoq masjidiga imom noibi vazifasiga tasdiqlandi. Alloh taolo yangi imomlarning faoliyatiga muvaffaqiyatlar ato etsin. Hafta davomidagi yangiliklarimiz mana shulardan iborat edi. Vakillik UZ saytining barcha ijtimoiy tarmoqlarini kuzatib boring va O'zbekiston musulmonlari idorasi Toshkent shahar vakilligi faoliyatiga oid so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling.